bo'ldi, ammo menda nima edi? Miyada qon aylanishi yaxshi bo'ldi. Hozir to'ylarga boraman, qayerda tushib qolman, bu yerda bo'lganda. Boshimni yiqilib tushib, ana qayerga tushib mana hozir ishlayapti, gapiryapti. Tualetga borib, pampers tuyurardi qizim bechi. Pampers yetkizib berolmasdi. Mana hozir mana shu narsalarni olaman, pulni pampersga ketardi pulim. Katta-katta pampersla qimmat turadi, 4000, 5000 turadi. Pachka-pachka olib kelardim-da. Muz tushib ketgan, mana yiqilib tushgan miyasi nimanda? Stressga tushib qolgan, 1,5 yil. Umuman tiq etib gapirmadi. Undan keyin ham sekin-sekin gapirishni boshladi. Boshqacha tillarda gapirdi-da. Mana endi bemalol gapirdi. Rasmlaringni olib telefoningda. Qizimga yaxshi yo'q endi. Mani semirib turdi. Hozir ko'rsatib berasiz. Oldingi rasmingizni ko'rsatdimi sizga qanaqa edi siz hozir qarab qolgansiz.